So'nggi xabarlar. Xitoy kasalliklarni nazorat qilish va profilaktika markazi rahbari Gao Fu kelajakda insoniyatni yangi X virusiga duch kelishi mumkinligini aytdi va unga qarshi kurashishga tayyorgarlik ko'rish uchun birgalikdagi harakat tamoyilini taklif qildi. Gao Fu bu haqda jamiyatda fan va texnologiyalar Kyoto online forumi doirasida aytib o'tgan. Rahbarning so'zlariga ko'ra, koronavirusga qarshi kurash olib borayotganiga qaramay, kelajak dunyo albatta hali xususiyatlari hech kimga ma'lum bo'lmagan X virusi bilan to'qnash keladi. Gao Fu'ning ta'kidlashicha, bu istalgan paytda, istalgan joyda sodir bo'lishi mumkin. Shved rassomi payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallamning karikaturalarini chizgan 75 yoshli Lars Vilks Shvetsiya janubida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida ikki qo'riqchisi bilan birga vafot etdi. Bu haqda Ria Novosti xabar bermoqda. Qayd etilishicha voqea 3-oktyabr kuni Shvetsiyaning Markarid shahri yaqinidagi yo'lda sodir bo'lgan. Rassom ketayotgan avtomobil yuk mashinasi bilan to'qnashib ketgan. Oqibatda ikkala avtomobil ham yonib ketgan. Mahalliy politsiya vakili yo'l transport hodisasi boshqa birov tomonidan uyushtirilganligi haqida qarashlarni rad etdi. Biz hozircha voqea qanday sodir bo'lganligini ayta olmaymiz. Tergov natijasini kutish kerak, deydi politsiya vakili. Ma'lumot o'rnida rassom Lars Vilks 2007-yilda payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallamning karikaturalarini chizib, shved matbuotiga joylashtirgan. Bu esa ko'plab muhokama va noroziliklarga sabab bo'lgan. Xonanda Sanjay yana jarimaga tortildi. Sherali Jo'rayevning Atirgulim atringni soch va Gulbadam qo'shiqlarini ruxsatsiz kuylagan Sanjay yana javobgarlikka tortildi. Sherali Jo'rayevning Karmon qo'shig'ini ruxsatsiz kuylagan Sanjay ma'muriy javobgarlikka tortilgani haqida xabarlar tarqalgandi. Bu safar xonanda Sherali Jo'rayevning yana ikkita Atirgulim atringni soch va Gulbadam qo'shiqlarini muallif roziligisiz kuylagani uchun javobgarlikka tortildi. Agentlik tomonidan fuqaro Sanjar Jabirdiyev nisbatan holat yuzasidan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnoma tuzilib, ma'muriy javobgarlik masalasi ko'rib chiqish uchun tegishli sudga yuborilgan. Mazkur ma'muriy ish materiallari 2021-yilning 20-sentyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy shahar sudi tomonidan ko'rib chiqilib, fuqaro Sanjar Javberdiyevga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 177-moddasi 1-qismi mualliflik huquqi va turdosh huquqlarni buzish bilan jarima jazosi qo'llanilgan.